Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Everest 178 lik Salarka motor 7 ot kuchiga ega motobloklarimiz kelgan yangi partiyalari ko'rishingiz mumkin. Pichoqlari 3+1 bo'ladi. 16 tadan 32 ta pichoq bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. LED faralar bilan jihozlangan, akkumulyator statorlik bo'ladi. 7 HP ko'rishingiz mumkin. Mana VIN nomerlari. Mana ko'rishingiz mumkin. VIN nomerlari yozib qo'yibdi. Blokiga ham yozib qo'yibdi, motor tortma joyiga ham yozib qo'yibdi. Sababi bu tortmalargacha ahamiyat bergan, almashib ketmasligi uchun. O'zini bloki bilan mana bu tortmasi ham almashib ketmasligi uchun qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Everest 7 HP bu 7 ot kuchiga ega bo'ladi. Ayrim joylarda 9 ot kuchi deb sotishadi. Bu 178 7 ot kuchiga ega bo'ladi. Hozir galopkalarigacha ko'rsatamiz. Baklari, Salarka baklari ko'rishingiz mumkin. 4 litr Salarka oladi. Xo'p. 178 mana bloklargacha galopkasiga o'yib yozilib qo'yibdi. Xo'p, vozdux filtrlari massinli vozdux filtr bo'ladi. Motorga chang o'tib ketmasligi uchun. Akkumulyatorlari katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan, kichik akkumulyator emas, katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Xo'p. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari 500 ga 12 balon bilan jihozlangan, 500 ga 12 balon. Bularda ham korobkalar, katta korobka bilan oldiga 2 ta skors, orqaga 1 ta skors bo'ladi. Bu o'chiradigan, avariyni o'chiradigan knopkasi, bu farani yoqib o'chiradigan skors richagi, oldiga 1-2 skors. Vomlari bor, vomlarga bemalol karcher, pompa apparatdan ulasa bo'ladi. Keyin VIN nomerlarini ko'rishingiz mumkin. Korobkalarga VIN nomerlarini o'yib yozib qo'yibdi. Bloklarini korobkalari katta korobka bilan jihozlangan. Bu narsaga ahamiyat berib o'tirmanglar. Bu narsa g'ovak bo'ladi. Masalan, nozik bo'lsa ham hech qanaqa rol o'ynamaydi. Bu yirik bo'lsa ham, bu ichi g'ovak bo'ladi. Sizga faqat orqa tomonni ko'rsatib, bu qalin bo'ladi. Qalin variantda deb yolg'on gapirib sotishadi. Bu yolg'on gap. Bu atak bu narsaga urib qo'ymasangiz sinadi. Bu narsaga uradigan bo'lsangiz sinadi. Atak plug tortganda ham, freza qilganda ham sinib ketmaydi korobka uncha-munchaga. Xo'p, statorlarni ko'rishingiz mumkin. Katta statorlar bilan jihozlangan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi $560. Agar shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangiz, $550 dan qilib beramiz. Skladimiz Toshkentda, Sobirahim Do'mbrobodda, telefon nomerlarimiz 94lik 140 08 08 97lik 782 0755.